Joylarni lekin zo'r ochyapsan. Nima deding? Ya zo'r. Hozir otaptirlaring. Alo. Alo, adasi. Uyga mehmonlar kelyotdi. Shunga homiladorligimga uy tozalolmayapman. Nima qilsa bo'ladi? Va menga qara. Endi shu ikki xatman deb hamma narsani menga yuklavermaysan. Men ham tog'anglarim bilan o'tiribman. Bu narsa qil o'zing, qilaverma menga qadar. Hozirgi xotinlarga ham tushunib bo'lmaydi, bor? Mana shu ikki xat bo'ldim deydi, hamma narsani yelkamga yuklaydi. Odamni bundoq dam olishga ham qo'ymaydi. Vahima qilmaganda nima so'rayapti o'zi? To'g'rimi? Baba ayol kishi ikki xat bo'lgandan keyin har xil situatsiyada bo'ladi-da. Bularni bahonasi ko'p, o'rtoq. Uyimdagilar kelyapti, uyni yig'ishtirishib yuboring. Men erkak kishi bo'lsam, uyni tozalab yurmayman endi. Qornidagi bola kimniki? Sanikimi? Yordam bersa nima qilibdi? To'g'rimi? Ayol kishi bo'lgandan keyin yordam berish kerak, ozgina yonida turish kerak shu narsani qilib. Agar vaqting bo'lmasa, hasharchi degan programma chiqqan. Mana hasharchi degan programmaga kirasan, lupani bosasan, viloyat tanlaysan, Toshkent shahar, tumanni tanlaysan, Shayxontohur, xizmat turini tanlaysan. Mana bu yerda kunli ishchilarning hammasi bor. Senga aynan uy tozalash kerak. Bitta bosasan, o'sha nomerlari bilan chiqarib beradi. Kirasan, mana qo'ng'iroq qiling, mana ism sharif hamma narsasi bor, danlari. Bosasan bo'ldi, o'sha telefon bo'ladi. Assalomu alaykum, Dilafruz opa, yaxshimisiz? Ha, uy tozalash kerak edi. Ha? 5 qayrog'och. Ha, 4-dom. Xo'p, rahmat. Bo'ldi, nima muammo? Ketdimi tog'ga? Ketdi, turonningni. Ey, erkak. Assalomu alaykum. Keling, nima xizmat? Shu adresni berishuvdi, uy tozalagani. Shunga keluvdim. Alo, adajonisi. Rahmat sizga.